Shuncha ishladim. Lekin pul kam, oylik yetmayapti. Yana pul yetmadimi? Mayli, siqilmang. Yaxshi kunlar oldinda. Bozor qilish kerak, bolalarga ham kiyim olish kerak. Bilaman, ish yo'q, ish bo'lmagandan keyin pul ham yo'q. Ozgina sabr qil, xotin. Ada, menga yangi daftar olib berasizmi? Ha? Faqat Keyinroq olib beraman. Oilamni ham ta'minlay olmayapman. Har doim shu gap. Qachon o'zgaradi bu? Men harakat qilmayapmanmi? Balki boshqa yo'l bordir. Sun'iy intellektni, ey, ayni sinab ko'raman. Hech bo'lmasa harakat qilaman. Rostdan ham ishlayapti. Pul tushdi. Yangi bilim orqali oson pul topishni boshladim. Rahmat, sizni yaxshi ko'raman. Sizga ishonardim, azizim. Sun'iy intellekt orqali ko'p ishlarni bajarib pul topishni boshladim.